Kelasi yil AQShdagi prezidentlik saylovida ishtirok etishni istayotgan respublikachi nomzodlar o'rtasidagi ilk debatlarda kutilmagan natija kuzatilib, kelib chiqishi hindistonlik bo'lgan millioner Vivek Ramaswamy g'olib bo'ldi. G'olibga sobiq prezident Donald Trump munosib qarshilik qilishi mumkin edi, ammo Oq uy rahbarligiga qaytishiga ishonayotgan Trump debatlarda qatnashmasligi, partiyaning yagona nomzodi bo'lishga o'zidan boshqa munosib odam yo'qligini aytgan. Trump yo'qligi sabab debatlarni kutilgandan kamroq 11.1 million odam tomosha qildi. Taqqoslash uchun 2015-yildagi Trump ishtirok etgan respublikachilar debatini 25 millionga yaqin odam ko'rgan. Debatning birinchi raundida yaqqol ustunlikka ega bo'lgan Ramaswamy har jihatdan boshqa respublikachilardan ajralib turgandi. Masalan, faoliyati davomida birorta saylovni yutqazmagan AQShning Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi sobiq vakili Nikki Haleydan farqli olarak Ramaswamy hali hech bir saylovda ishtirok etmagan. Bundan tashqari, uning tan olishicha AQShdagi oxirgi 4 ta prezidentlik saylovlarida hatto saylovchi sifatida ham qatnashmagan. Kelib chiqishi hindistonlik bo'lgan nomzod debatlar davomida o'zini respublikachilar siyosiy establishmentiga chaqiruv tashlayotgan outsider sifatida ko'rsatishga urindi. U respublikachi nomzodlar orasida Ukrainaning NATOga kirishini qo'llamaydigan va Ukrainlar Moskvaga yerlarini berishi kerak deb hisoblaydigan yagona nomzoddir. Ramaswamy Meksika bilan chegarani doimiy armiya harbiylari qo'riqlashi va AQSh kompaniyalariga Xitoy bilan hamkorlik qilishni taqiqlash kerakligi haqida radikal takliflarni ham ilgari surdi. Hozircha bunday chiqishlar uning foydasiga ishlamoqda. Ko'pchilik debat davomida unda faqat Ramaswamy qatnashayotgandek taassurot tuyganini aytgan. Muhokamalar davomida Ramaswamy Nikki Haleyga Ukrainadagi urush bo'yicha pozitsiyasi keyinchalik harbiy ishlab chiqarish pudratchilari kengashidan joy olishni istayotgani bilan bog'liq ekanini aytgan. "Men bu sahnada hech kimdan pul olmaydigan yagona odamman" dedi nomzod va uning bu gapi qolgan raqobatchilarida keskin e'tiroz uyg'otdi. O'tsakiz yoshli Vivek Ramaswamy Ohio shtatidagi hindistonlik muhojirlar oilasida tug'ilgan. Ota-onasi uni hind odatlari bo'yicha tarbiyalagan, lekin keyinchalik katolik maktabiga bergan. Harvardda biologiya bo'yicha o'qishni tamomlagan Ramaswamy ta'limni davom ettiradi va Yale universitetining huquq fakultetiga o'qishga kiradi. Ikkinchi ta'lim bilan birga investorlik faoliyatini ham olib borgan Ramaswamy mumaygina pul ishlay boshlaydi. O'zining aytishicha, o'qishi davomida bir necha million dollar pul topgan. 2014-yilda Rovent Science kompaniyasiga asos solib uni boshqaradi. Uning korxonasi yirik farmatsevtika kompaniyalaridan hali oxirigacha yetmagan va to'liq ishlab chiqilmagan preparatlar patentini sotib oladi. Uning barcha xaridlari ham foyda keltirmaydi, lekin bitta preparat huquqini Yaponiya kompaniyasi 3 milliard dollarga sotib oladi. Cho'ntagini qappaytirib pul ishlagan Ramaswamy 2021-yilda direktorlar kengashidan ketadi. 2023-yilda Forbes uning boyligini 630 million dollarga baholagan. Orada Ramaswamy'ning boyligi 1 milyard dollardan ham oshib, Amerikadagi eng yosh 20 milliarder qatoridan joy oladi. Rovent Science aksiyalari 40% ga qimmatlashi ortidan Ramaswamy'ning kompaniyadagi 10% ulushining qiymati 600 million dollargacha ko'tariladi. Vivek kompaniyaga asos solgandan buyon 9 yil ichida maosh va turli xil bonuslarning o'zidan 260 million dollar ishlab topgan. Vivek Ramaswamy, agar prezident bo'lgan taqdirda dunyoning eng boy odami Elon Musk uning maslahatchisi bo'lishini istashini aytish orqali navbatdagi shov-shuvga sabab bo'ldi. Uning fikricha hukumatga yangicha qarashdagi odamlar kerak. O'z navbatida Elon Musk ham Ramaswamyga hurmatini ochiqchasiga ko'rsatishdan tortinmadi. 17 avgust kuni Twitter xo'jayini o'z sahifasida uning Tucker Carlson bilan intervyusini ulashib, juda istiqbolli nomzod deb yozdi. Maskning bu postini 43 millionga yaqin Twitter foydalanuvchisi o'qigan. Ko'p o'tmay Musk Ramaswamy haqida yana bitta post yozdi. Respublikachi nomzodning 10 ta banddan iborat rejasi e'lon qilingan postini ulashgan Musk maqsadini aniq ifoda etibdi deb yozdi. Vivek Ramaswamy o'zining saylov kampaniyasiga qisqa qilib Tras, ya'ni haqiqat deb nom berdi. Uning dasturi 10 ta asosiy banddan iborat. Bular: birinchisi, Xudo mavjud; ikkinchisi, faqat ikkita jins bor; uchinchisi, insoniyat rivojlanishi uchun qazib olinadigan yonilg'i kerak; to'rtinchisi, irqchilikka javoban irqchilik qilish ham irqchilikdir; beshinchisi, ochiq chegara chegara emas; oltinchisi, bolaning ta'lim yo'nalishini ota-ona belgilaydi; yettinchisi, nuklear, ya'ni farzandi bor oila insoniyat bilgan boshqaruvning eng yaxshi turidir; sakkizinchisi,
kapitalizm insonlarni qashshoqlikdan chiqaradi. 9-si AQSh hukumatida 4 ta emas, 3 ta bo'lim bor. 10-si erkinlikning tarixidagi eng kuchli kafolati bu AQSh konstitutsiyasi. Ramasvamining rejasidagi 5-chi ochiq chegara chegara emas bandi ayniqsa e'tiborni tortadi. O'zi muhojirlarning farzandi bo'lgan Ramasvami endi qaysidir ma'noda chegaralarni yopishni istamoqda. U AQShning Meksika bilan chegarasini doimiy armiya askarlari qo'riqlash kerak deb hisoblayapti. Vivek Ramasvami ba'zi jihatlari bilan AQShning 44-chi prezidenti Barak Obamani eslatib yubormoqda. Avvalo oq tanli bo'lmagani va favqulodda faol ekani bilan Obama AQShdagi ikki asosiy partiyaning biri nomzodini qo'llagan mamlakat tarixidagi ilk qora tanli siyosatchi bo'lishiga aynan faolligi ortidan erishgandi. Keyinchalik u AQSh tarixidagi birinchi va hozircha yagona qora tanli prezidentga ham aylandi. Ramasvami o'zi haqida gapirganda g'alati ismli ozg'in yigitman dedi. Bu ixtibos esa aynan Barak Obamaga tegishli. Barak Husayn Obama 2004-yil Demokratik partiya yig'ilishida shu iborani aytib tilga tushgan va 4 yil o'tib prezidentga aylangandi. Ramasvamining reyting bo'yicha ham ishlari chakka emas. Debatdan keyingi so'rovlarda u 22% bilan yetakchilik qilgan. Ikkinchi o'rinda esa debatda qatnashmagan bo'lsa ham Trump qayd etilgan. Hozircha Obamani eslatib yuborayotgan Ramasvami partiya qo'llovchi nomzodga aylanishi qiyin masala. Chunki respublikachilarning asosiy yulduzi Trumpning reytingi sudma-sud yurganiga qaramay oshgandan oshib bormoqda.